To'xtagin, Dilor, uyda gaplashib olamiz. Mana bu nima? San ahmoqmisan, Dilor? Ko'ynak-ku bu. Yoqingizniki nima? Nimani aytyapsan? Mana bu nima? Mana buni aytyapsanmi? Shuni aytyapman. Mana bu qizillimi? Shuni aytyapman. Jamshid. Jamshid qizil pomada suradimi? Man senga to'g'risini aytayin, Dilor. Ayting. Jamshid kasal. Qanaqa kasal? Labi yoriladi. Labga qizil pomada suradimi yorilsa? Doktor yozib bergan bo'lsa kerak-da, man qayerdan bilaman? Borib so'rab kelaymi endi? Hop, qizil pomada mayli. Mana bu nima? Nima qildi? Voy Dilor, nima bu? Dasos. Qanaqa dasos, ertalab yo'q edi, yuqumli emasmi bu? Qani orqangizni qilingchi. Toshib ketibdimi? Hamma yog'ingiz dasos bo'lib ketgandir. Achishib ketdi. To'xtangchi. Tirnalib yotibdimi? Bo'ldi, bo'ldi, taslimman. To'g'ri. Kecha dachaga chiqdim. Lekin dachaga chiqqanimizda shashlikka o'tin qolmagan edi, o'zim yurib tutoqqa o'tin tergani chiqdim. O'tin tergani chiqqanimda yo'limdan ayiq chiqdi va qochmoqchi bo'lganimda meni tirnab tashladi ayiq u. Yomon ayiq. Ayiq tirnamaydi. Ishonmasang sevmagin edi. Hop, mayli. 6da ishdan chiqib, 6dan 5 minut o'tganda dachada qanaqa paydo bo'lib qoldingiz? Mani ishim. Eshitolma. Haqiqatim man fleshman. Boring, ey mo'min aka. A nima deysam bo'lmasam ishonmasang sevmagin. Я люблю малинку.